Do'zaxni chuqurligi qancha deb o'ylaysiz? Bu to'g'risida hadis kelgan. Abu Hurayra roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda aytadilar, bir kun payg'ambar sollallohu alayhi vasallam birga edik. Istaba'na vajbatan. Bir ovoz eshitdik. Vajbatun degani, ya'ni qattiq tepalikdan pastga tushganda bir narsa tushsa chiqadigan ovoz. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam dedilar: "Bilasizlarmi nima bu?" deb. Biz aytdik, Alloh va Rasuli alim, Alloh va Rasul bilguvchiroq. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dedilar: "Hada hajarun rumiya bihi fin-nari mundu 70 kharifa fahuwa yahwi fin-nari al-an hatta intaha ila qa'riha." 70 yil oldin do'zaxga tashlangan bir toshdir. U hozirgina do'zaxni tubiga yetib bordi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Allohim barchamizni do'zax azobidan o'zi saqlasin. Allohumma amin.